Ha, boy, qalaysiz? Yomon bir pishiq odam chiqdi lekin ha. Ichiga ala shu kun korxonangizga bordim. Tovarni bosib qo'yibsiz-ku, boy. Og'ay, qayerdan buncha qirra? Qirralar qayerdan? Mayli, omadingizni bersin, шеф. Og'ay, endi boy bo'lish ham oson yo'q. Havasga biz. Bu Li9ni qachon yuvamiz, Li9ni? Yo, o'zi kirni yuvamizmi, шеф? Ko'p narsa kerak yo'q. Shu bir cho'g'ir bitta-bitta osh olib bersangiz bo'ldi. Mayli, omadingizni bersin, шеф. Bizlarni ham bilan go'naga quruqqa qo'shib qo'ying. Mayli, hay, hurmatga siz sog' bo'ling.